insan için maddi insanı sıkılmasınızdır. Kadir gelişi bir videoyla bakışan için bana rahmetli ve güzel çıkmasınız. Şancı akla gelmesin. Chicken noodles. Chicken noodles. You sign? Ana azlar bu nimaligini bilmadim, lekin bu taomlarni oshxonasi kirdida azlarim. Xudo xolasa bezujet o'z zakaz beribdi. Xin taomlarni ham bu faqat bilasizlar biz hech qachon dastxon yutmaganmiz, lekin bu haligi kamdan kam holat bo'lganligi uchun xin taomlarni yutib beramiz. Madina endi pastani yeb yuboradi, o'z biladi. Lekin sizlarga qiziq bo'ladi bu deydi. Bitta bola kuzatib qo'yib, Madina kelib turdi. Chicken afgani. Sizga to'g'rilab qo'yadi. Afgani. Menyusida bu. Hindiston. Milliy taomlar. Bizani mana bu bizani o'zimizani qatlamaga o'xshaydi. Bu mana afg'oniy chicken, bu ham yaxshi. Xo'sh kelar. Nudl sosi o'rdir. Menga qiziq bo'lgani mana bu mastavaga, sho'rvaga o'xshar ekan. Bunga o'xshash. Men o'zimizani qatoli salatga o'xshaydi. Akarochka. Manuchi mana mantimi? Ha, momos deyiladi manti bo'ladi. Ha, mana manti bor ekan. Faqat to'y yoshida azlarim ular qo'y go'shti, mol go'shti yemaydi. Chicken manti. Chicken da. Echkini go'shtini yeyishadi, rahmatullo aka. Bir kun mantisiga boramiz, o'sha yerdan ham video olamiz. Vashchi zo'r manti bor. Esimdan chiqib qolib, o'sha yerga borsam bo'lar ekan. Kirib yetkilar mana, kirib yetkilar. Ha. Ne, krivetki. Ha. Krivetki name avr. İngilizki prawns. Nasıl zor tuladı. Taş krivetkani pişiradı bu. Bu bir sujet. Fakat onu ben 30 sefer dinlengeni dinlengeni yiyordum, yokmadı. Ya bu making meat. Meat. Ha, nasıl? Ve krivetki. Shukriya. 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 Ki nima endi bizlar yoqa? Kandebatmi? Kandeva. Kandeva. Hindi. Kandeva. Thank you Hindi. Hindi. Shukriya after Kandeva. Annava. Kandeva. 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 Azizlar, bu nimaligini bilmadim, lekin bu tovuq go'shtida. Xuddi shashlikka o'xshab issiqqina ekan, mana bu. Yo'q, bo'ladi, bo'ladi. Afg'oniy chicken degan ovqati. Video taking. Hasan, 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 hasan,
Qata. Chili chicken. Hamas to'ldi shu, nima? Ha. Sal. Bu bodring. Foto taking. Foto. Chicken, chicken noodles. Chicken noodles. You sign? Sal. Naan. Chapati, is it on a mess? Naan. Ayı mana uyam yoqdi mana. U yumalar sarib o'tdi. U tumalar edi. Biz uchun juda ham yaxshi inson, yaxshi bo'ldi. Doim mehmon qilib, hurmatimiz uchun hammaga bitaman emas. Bemorlarimiz ham biz uchun boshqacha bir fikr olardi. Muloyimiz esa, mehribon inson. Bu sohada juda ko'p narsa gapirish mumkin. Rasot yerga gapirib beradi. Men bu tasvirlarni shunday majburlab yurib bo'lsam mana nima qilyapti, nima deyapti. Bu bizi Pashmi. Bu nima? Sanpavli. Bizi holvamiz bor-ku, bizi holvamizni boshqacharoq ekan. Bir xil ta'mi. Bizda holva deymiz-ku, madingmi? Uydagilarga ham olib ketasiz-da xolis. Ha, semichka holva, qanaqa joy bo'ladi? Halva. Ha, rahmat. Yo'q, haligi bunaqa holva emas. Bizlar on sanpavli. Bu semichka to'lchiga holva bo'ladi, madingmi? Shunaqa bo'ladi. Rahmat desak ham o'zimiz ulg'urmagan ishlarni har doim
bizdan ham alo qilib, devorlarni qo'yingiga yo'l topib, har doim maqtov eshitamiz. Hech qachon bizlarni shu paytgacha ishonchimizni boshqa tomonga qaratib ketishmagan, har doim ishonchimizni oqlashyapti. Madina, men bir narsaga e'tibor berdim, qarang. Bitta stolda o'tirdik. Shunda kartoshka frini olib, sosga botirib turib, meni og'zimga yegizib qo'yibdi. Men hayron qolib, kinolarda ko'rgandim, to'g'risi. Kinolarda bir-biriga yegizardi-yu. Juda ham oq bo'ldi. Juda ham yuragi soft, o'zlarining rangi qora bo'lgan, lekin juda ham oq bo'ldi. Insonlar. Men juda ham hurmat qilaman. Hindistonda ishlaganim uchunmas, o'zi umuman odamlari judayam oqko'ngil, mehribon. Kibrni bilmaydi, judayam mehribon odamlar. Даже onajonim kelganlarda ham og'zlariga qarab yedirib, onajonim qanaqa holat bo'ladi, voy men buni qilishmasam yo'q bo'ladi. Nima deydi, mehr. Mehrlari shunaqa ko'rsatib berishadi. Bo'ldi, nima deydi, shunaqa. Yo'q, birinchi o'zi yemasdan turib, birinchisini yonidagi sherga yegizib qo'yar ekan, nima deydi? Shunga e'tibor berdim. Lekin rahmat sizlarga. Xursand bo'lsangiz bo'ldi. Osha xursandman. Hindistonda yurganda his qilish kerak, mana bir kelib Hindiston kelganda faqat o'zimizdan ovqatlarni men maslahat bergan bo'lardim. Hindistonni ovqatlarini tatib ko'ringlar. Sizlar o'ylaganchalik faqat achchiq yoki nima deydi, pripravali degan narsa emas. Mana hozir Rahmatulla akam yedilar, bo'ladi. To'rt xil ovqat, qarang. Tamlari boshqacha. Nimani hozir siz qilasiz? Hozir ozgina aytib, tortlis ochadi. Og'riqmas ovqatlar. Yengil. Mana nonlardan tortib, o'sha salatlar, ovqatlar tez hazm bo'luvchi. O'zingiz og'riq his qilmaysiz. Farqiz, bo'l, bo'l, qani ko'ramiz. Lekin rosa nima qilib mehmon qildilaringiz bilmadim. Rosa yedim, to'g'risi. Hammamizdan siz shuncha odamlarga mehribonchi deb bilasiz. Shuncha bolajonlarimizga mehribonchi deb bilasiz. Sizga qancha rahmat, rahmat. Mehribonchilik shuncha gap. Rahmat sizdan. Rahmat. Siz tufayli qancha bolajonlarimiz, qancha bemorlarimiz farqizga to'g'ri. Alloh rozi bo'lsin. Mana shu siz sabab bo'ladi. To'g'ri, ehsonchilarimizga asosiy gap ehsonchi. Qancha odamlarimiz, otalarimizga, opa-singillarimiz bor. Lekin o'sha yo'naltirgan siz rahmat. O'sha odamni ehson qiladi. Rahmat. Mana misol uchun oddiy inson bo'lmasangiz-da, qarib kelgan ishni bilmaydigan odam. O'shaning uchun mana rahmat va yuzingizga ishonch oqlagan. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Borlarga shukr, rahmat. Lekin haqiqatan Madina meni Bistuji, Selendir, Bramat yolg'izat qo'ygan yo'q. Kuniga shu sayohatdamiz. Qani uylar? Bistuji. Yani rahmat. Azlar shunaqa. To'g'risi, men ham yosh bolaga o'xshab xursand bo'lyapman. O'zi yosh bolaga o'xshab xursand bo'laman doim. Endi insonga ozgina e'tibor, mehr bari boshqachada. Shunkalarimga ham rahmat. Madina, Istora, singillarimga rahmat. Haqiqatan ham yaxshi insonlar bilan birga yursangiz yaxshi bo'ladi. Shunaqa azizlar. Madina, mana hozir bizning mahallaga yaqin joy bu. Ha, biz hozir mana peshkom boramiz. Peshkom. Ha, bilib qopsiz. Bilib qoldim, o'tkazib kelgandim. Mana bisujit kam, bisujit desam. Shuncha shirinlik oldim mana. Bisujit. Shunaqa bir ajoyib insonlar bilan Madina. Slatki podatka. Slatki. Baklaknit, baqalov bo'lishlari kerak edi. Men bitirasi ichib qoldim. Juda ham chiroyli. Juda ham chiroyli mana korrupkalarga savol beryapti. Ichlaridagi mazza ko'rsatdi. Da, da, ko'rsatdi. Xudo xolasa O'zbekistonga boradi Farg'onaga. Xudo xolasa Shohmatodan mehmon qilamiz. Ali bobo bilan. Bu joyda bizning mahallamiz. Ya, yangi mahallamiz. Magazin. Yo'q, mahalla. Biz kishilarimiz. Rahmat, bizni. Bizda bu yerda produktovый magazinimiz. Ha, bu Madinaning ikkinchi vatani. Bu maza qilib. Bay.
Manga bas bitta. Boshqalarga beryapti. Mamma mia. Ma già ha fatto. Mahallada. Area. Keyin bularda bitta narsa zo'r ekan, Madina, hamma uylari bir xilda. Balkonlik, gullar bilan. Mustahkam quriladi lekin. Ha, daraxtlar bilan. Ishlari va pishi mustahkam turishdi. Qarang. Daraxtlar baribir chiroyli. Ha, bu tutaraxt. Mana bu Madina magnoliya, bizda o'stirishadi-yu magnoliya daraxtini, boshqacharog'i mana bu. Fikus guli bor. Ya, fikus. Ha, magnoliyaga o'xshar ekanda. Mana. Bir ajoyib daraxti bor, parkda. Aha. Mana azlam qaylar qanaqa joylar. Mana. Qushlarni qarang. Ko'rsatib ketmaslarga azlam, ozgina birinchi marta mana shu uylarda, devorlarda hali orasidan yuryapman, lekin haqiqatdan juda ham chiroyli mana. Yaxshi joylar. Anamga e'tibor berasizlarmi? To'g'ridan o'tkazadigan qilmaganda kelasiz, o'ng tomonga burilasiz, keyin yana burilasiz, yana chiqib ketasiz mana. Shunaqa. Mana stroki bo'lyapti. Ha, tut. Mana, biz oq tut. Aha. Это сладкий. Исужит? Сладкий. А. Ана биз тутларимиз буларда ҳам бор, мана қаранглар. Да, много будет. Новый, да? Да, он. Он. Ага. Ладно, надо. Йо-йо, без сюжета чихана? Kimi kiyken bu? 110. Yengi kiyken. Ha, yenge var. Anaqa. Sizlarda mototsikl eng xaroshi edi. Где твой бисужит? Можешь покажи? Там, да? Бисужит ке тоғрысы хақиқи мотоцикл. Алиге оригиналли. Давай. Хм? Я
Royal da, это оригинал, да? Бисюжит? Rolls-Royce. Ага. Rolls-Royce. Ана, Rolls-Royce. Бу хакики мотоцикл бу. Аркастан шали. Или анака. Да, елькасна. Неудобно бас. Веркуин. Айлантрип келаман деватты. Фон? А, кетаркен сіле. Мәр азларым, агар видеоны елді олам зейді. Агар ол осам, не узап.